Milliarder nomzod Donald Trump shu paytgacha poygada birinchi. Ammo so'nggi paytlarda raqiblari reytingida ham o'sish kuzatilmoqda. So'raydigan bo'lsangiz aytib qo'yay, Hillary Clinton eng ko'p qo'rqadigan nomzod menman. Bunga shubhangiz bo'lmasin, dedi Trump. Ayova saylovi yaqinlashar ekan, Trump o'z mablag'idan siyosiy reklama chiqardi. Ushidning boshini olib neftni egallaydi va janubiy chegarada Meksika hisobidan noqonuniy muhojirlarni to'xtatadigan devor quradi, deyiladi ushbu reklamada. Texaslik senator Ted Cruz Ayovada Trampning asosiy raqibi. Men va bu bahs sahnasida turgan boshqa ajoyib ayol va erkaklar o'rtasidagi eng katta farq shuki, agar men nimanidir qilaman desam, o'sha narsani albatta aytganimdek bajaraman, deydi Cruz. Asosiy da'vogar sifatida ko'rilgan Jeb Bush so'rovlarda orqada, ammo Trampni qoralashda davom etmoqda. Donald Trump nomzodlikka jiddiy qaramayapti. U yaxshi siyosatchi, ammo tartibsiz nomzod. Prezident bo'lsa, hamma yoqni alg'ov-dalg'ov qiladi, deydi Jeb Bush. Trump Cruz Ben Carsonning oldinda borayotgani odamlar siyosatchilardan bezganini ko'rsatdi, deydi Alan Lichtman. This isn't a good year for the Republican establishment. Bu yil respublikachilar uchun yaxshi yil emas. Ular saylovchilarga yoqadigan biror narsa taqdim eta olmayapti, deydi tadqiqotchi. Demokratlardan esa Hillary Clinton asosiy da'vogar. Ba'zan u Trampga ham e'tibor qaratadi. That's why it's important to stand up to bullies wherever they are. Browning ustidan kuladiganlarga qarshi tura olishimiz muhim. Prezidentlikka bunday odamlarning kelishiga yo'l qo'ya olmaymiz, chunki bu biz amerikaliklarga xos emas, deydi u. Uning turmush o'rtog'i, sobiq prezident Bill Clinton ham kampaniyada faol ishtirok etishni boshladi. In my adult lifetime, there has never been anyone. Prezidentlik uchun Hillarydan ko'ra loyiqroq boshqa biror odam bo'lganini hayotimda hech ko'rmaganman, deydi u. Never. Vermontlik senator Bernie Sanders Clinton uchun asosiy raqib. You know what? You should be angry. And you should be barcha boylik va daromad eng tepadagi 1% odamlarga ketayotganidan jahlimiz chiqadi. Bolangizni bog'chaga berishga yoki kollejga jo'natishga qurbingiz yetmasa-chi, g'azablanishga haqqingiz bor, deydi Sanders. 1-fevral kuni Ayovada dastlabki saylovlar bo'lib o'tadi. Bir hafta o'tib esa navbat New Hampshire ga keladi. Behzod Muhammadi, Washington.